Assalomu alaykum, assalomlikman. Toshkent shahrining o'zidan Abu Safiy avtomobilizamizda. Toshkent Nizhniy Novgorod, Toshkent Vladimir, Toshkent Ivanova, Toshkent Yaroslavl shaharlariga, Toshkent Vologda, Toshkent Murmansk shaharlariga kimda-kim ketmoqchi bo'lsa, sifatli reysli avtobuslarimiz haftada 2 marta, seshanba hamda juma kunlariga shunaqa sifatli reysli avtobuslarda kelmoqchi bo'lsangiz, ketmoqchi bo'lsangiz, bemalol telefon qilinglar, bog'laninglar, ko'kalar. Ekranda shaxsiy raqamlarimizni qo'yib qo'yganmiz. Haftada 2 marta, seshanba hamda juma kunlariga Abu Safiy avtomobilizamizga kelsanglar, o'zimiz mana bazi ishonch kassalarimizgacha bor. Arenturimiz mana katta masjid. Abu Safiy avtomobilizamizga kelganinglarda katta masjid orqasida o'zimizni ishonch kassalarimiz bor. Chap qo'limiz. Balloda adashmanglar, ko'kalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ko'kalar.